Yo salom hammaga do'stlar, Dahshat kanalining videolarini kutadigan o'zimizning qadrli obunachilarimiz. Bugun ertalabdan sizlarga chotki yangi UFC'ning oxirgi xabarlarini yig'dim. Bu videoni kechroq chiqarmoqchi edim. Mayli, vaqtliroq sizlarga hammasini yetkazaman. Bugungi menyuda Conor McGregor keyingi raqibi ma'lum bo'lgandi. Umar Nurmagomedovni tanqid qilishgandi. Zabit Magomed Sharipov nega eng yaxshi jangchiligi va Habib Toni jangida kim g'olib bo'lishi haqida gaplashamiz. Ko'rib turibsizlar, aytayotganimdek, eng so'nggi va oxirgi xabarlarni yig'dim. Albatta, yangi bo'lsangiz obuna bo'linglar. Hozir bizda 96800 taga yetdi va biz aytganimizdek 100 000 ta buguncha har kuni video, ma'lumki bu 6-chi yoki 5-chi video, adashpam ketdi odam. Shuning uchun obязательно pastda obuna bo'linglar va bizni kuzatinglar 100 000 taga qachon erishamiz. Ko'plar mendan so'radi, nima 100 000 ta bo'lgandan keyin to'xtatib qo'yasan video qilish? Yo'q, albatta, nega to'xtatib qo'yaman? Keyin maqsadimiz 1 000 ta obunachi deb boshingizni qotiraman. Hazillashmayman, kelinglar ko'p gapirmaylik, videoga o'tamiz. Yengil vazn UFC jangchisi Arman Sarsukan Shatay kanaliga Habib Nurmagomedov va Tony Ferguson jangiga o'zining fikrini bildirdi. Ma'lumki, stil bo'yicha Tony Ferguson Habib uchun qulay. Unda nokaut qiladigan zarba, unda hatto xavfli jiu-jitsu ham yo'q. Nima bilan Habibni Tony yutmoqchi, buni bilmadim. Habib yaxshi nafas oladi. Ma'lumki, Habib umuman Toniga imkoniyat bermaydi. U yaxshi sportsmen. Men uni yomon demayman. Men faqatgina uni Habib bilan solishtiryapman. Albatta, do'stlar, nima deb o'ylaysizlar? Bu narsa to'g'rimi va bu jangchi umuman Tony Fergusonga imkoniyat bermagan? Sizlarning hammalaringiz fikrlaringizni past o'qiyman. Habib bugasi Umar Nurmagomedov o'zining gaplari bilan hamma muxlislarda, hamma odamlarda negativ uyg'otdi. UFC Rush Instagramida Umar o'zining intervyusida aytgan gaplarini joylashtirdi. U yerda u eng yengil vazndagi hamma topov jangchilarni yo'q qilish haqida gapirgan. Ularning asosiysi Sehudo, Shon O'Neli va Pyotr Yan haqida asosiy gap ketgan. Va aynan Pyotr Yan aytgani muxlislarga yomon tegib ketdi. Chunki Pyotr Yan ham rossiyalik. Hatto Habib otasi va Umar Nurmagomedov treneri kommentariyaga "Hali vaqtli emasmi?" deb uni ustidan kulib yozib qoldirdi. Eslatib o'taman, Umar UFC'ga O'zbekistonda o'sha bo'lib o'tgan GFC turnirda yutgani uchun ofitsial shartnoma tuzilib, uni UFC'ga olindi va hali o'tdi bitta ham jang o'tkazmagan va bitta jang o'tkazmasdan shunaqa trash talk qilish, bu bilmadim, birinchi marta ko'rishim va endi shunaqa degani yarasha ham u debyutni qoyil maqom o'tkazish kerak va yutganiga hech qanday shubhali bo'lish kerak emas. Albatta, do'stlar, hammalarning fikrlarini o'qiyman. Madopolisda Umar Nurmagomedov to'g'ri ish qilganmi? Hali UFC'da jang qilmay turib, katta trash talklar, katta gaplayotgan. Internetda boks bo'yicha og'ir vaznda sobiq chempioni Arlovski va o'sha paytdagi 16 yoshlik Andy Ruiz videosi tarqaldi va bu videoda 16 yoshli Ruiz Arlovskini yiqitgan. UFC'ning asosiy kommentatori va MMA analitik Joe Rogan Zabit Magomed Sharipov MMA tarixidagi eng zo'r jangchi deb atadi. Uning gaplari: UFC'da hozir yosh va talantli bolalar juda ham ko'p. Bu MMA uchun eng zo'r vaqt. Misol uchun 15 yil oldin bu sport juda ham past bosqichda bo'lgan. O'sha Anderson Silva ham o'sha paytda stili bilan hammani lol qoldirgan. Hozirgi bolalar hamma narsa qilishi bilishadi. Bundan tashqari, biz hamma yoqdan jangchilarni ko'rish boshlaymiz. Rossiyaliklar bo'lsa, hozir avjida. Men bilmayman, ular nima bilan boqishadi, lekin ular juda ham kuchli. UFC'da hozir dagestanliklar juda ham ko'p. Habib, Sabit, Magomed Ankalayev. Bu bolalar prosta bomba, lekin asosan menga Zabit o'qadi. Men uni janglarini ko'rayotganimda, uni kuchsiz tomoni qayerda deb savol beraman. U sizni ham stoykada, ham barbada keltilib tashlashi mumkin. Va buning ustiga u bu ishlarni noodatiy tarzda chiroyli qiladi. Va ishonamanki, biz ko'rgan jangchilardan u eng zo'ri. Agar u ichi davom etsa, chempion bo'ladi va stili bilan xalq qahramoniga aylanadi va hamma uni yaxshi ko'rishni boshlaydi. Uni oxirgi jangi keladigan bo'lsa, oson bo'lmadi. Kelvin Kattar haqiqiy monster. 3-chi raund u Zabitga atvet qildi. Agar Zabit charchab qolmasligi bilan muammosini hal qilsa, u bu sportdagi eng zo'ri bo'lish imkoniyati bor, deb aytib o'tdi Joe Rogan. Albatta, do'stlar, bu haqida fikringizni bildiringlar. Zabit Magomed Sharipov haqiqatda stili juda ham zo'r, lekin charchab qolish muammosi ozgincha bor, lekin bu ham ko'p jangchilarda, masalan, Conor McGregorda ham bu narsa bor. Albatta bunga fikrlarni bildiringlar. Ana endi bo'lsa asosiy xabar keldi. UFC'ning insideri Brett Okamoto Conor McGregor shu yozda jangga rozilik bergani haqida gapirib o'tdi. UFC Conorning keyingi jangini shu yozda amalga oshirmoqchi. Biz bu narsa tinch sodir bo'lishini xohlamaymiz. Chunki hozir ham yo'da koronavirus bo'lgani uchun bir kunning ichida ko'p o'zgarishlar bo'lib ketishi mumkin. Uning raqibi Justin Gaethje bo'ladi. Ikkala jangchilar og'zaki rozilik berishdi. Bu aniq fakt. Bundan tashqari hali hal qilinmagan joylar bor. Justin Gaethjening menejeri Abdulaziz bu jangga Justin o'zining odatiy pulidan ham ko'proq pul olish kerakligi haqida gapirdi. UFC'ga bu taklif yoqmayapti, lekin baribir ham ular bu narsaga ko'z yumishi kerak.
Chunki Makgregor aynan shu jangi hol otdi. Konor bu yilda ikkita jang o'tkazmoqchi. Bittasi shu yozda, ikkinchisi kuzlada. To'g'risini aytganda UFC Konor Justin Lurishni xolamayapti. Dananing aytishiga qaraganda, Konor Habib Tony jangi natijasini kutish kerak. Lekin muammo shundaki, Habib Tonyning yutgan tarzda ham Konorga revansh bermasligi mumkin. Konor shuni tushunmoqdi va uni kutib o'tirmaslik uchun aktiv bo'lish uchun Gedji bilan urushmoqchi. Konor Gedjidan o'tsa, Habib ham Konor emasga loyiqligini tan oladi. Hozirda Gedji asosiy raqib. Bu raqibni o'tib, sen titul uchun navbatda birinchi bo'lishing mumkin. Brada Komoto chotki to'g'ri gapni aytdi va bizga insiderski ma'lumotlar beribdi. Ha, bu narsa bo'lish aniq, to'g'ri rasmiy tasdiqlangan yo'q, lekin aytayotgandek, lekin kelasi og'zaki rostlik bergan Konor Makgregor o'zining oldingi intervyusida Gedji bilan urushaman deb aytgandi. Va yozda bu narsa albatta sodir bo'larkan, albatta do'stlar nima deb o'ylaysizlar? Konor Makgregor uchun to'g'ri Justin Gedji qiyin bo'ladi. Lekin mening fikrimcha u yutishi mumkin. Dahshat xabarlar shulaydi, e'tibor va prosmotr uchun Abdushi siz bilan Dahshat kanali bo'ldi. Mana videoni oxirigacha ham keldik. Yangi bo'lsangiz albatta obuna bo'linglar, bizning maqsadimiz aytganimiz 100 000 obunachi. Yoqqan bo'lsa like, bizga uchrashguncha xayr.